Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men Sandro va bugun biz OneBlock o'ynaymiz. Mana OneBlockni yuklab qo'ydim. Xo'sh, OneBlockda kim bilmasa, OneBlock bitta blok bo'ladi. U blok sindirgan narsangiz tushadi. Shundan yashab ketish kerak. Bizning maqsadimiz esa shunchaki o'ynash, o'lib ketmaguncha. Menimcha o'lib ketish oson bo'lsa kerak OneBlockda. Yo'q, boshqa maqsad qo'yish kerak. Xo'sh, masalan, almost topish ham oson. Men oldin OneBlockda o'ynab ko'rganman. Almost, temir, lapis lazurit hammasi oson tushishi. Lekin izumrud menimcha tushmaydi. Zumrad. Mayli, maqsadda zumrad topish qo'yamiz. Menimcha normalni. Men oldin ham o'ynagan kartam bor, lekin u hozir bormi yo'qmi bilmayman, lekin o'shanda ko'p narsa qilgandim. Ferma qilsa bo'ladi. Buning uchun suv topishimiz kerak. Uy qurgandim, skelet ferma, monster ferma. Xuddi shunday OneBlock bo'ladi. Xo'sh, hozir ko'ramiz. Men uni 1 yil oldin o'ynagandim, shuning uchun ozroq esimdan chiqqan bo'lishi mumkin. Lekin xafa bo'lmaysizlar. O'tgan videomizda hardcore'ning birinchi qismida kam obunachi keltirgan, ya'ni umuman keltirmagan, like'lar hech kim bosmagan. Bor yo'g'i 10 ta prosmotr adashmasam. Shuning uchun mana shunday kechikib video chiqyapti. Do'stlar, iltimos menga yordam qilingizlar. Men ham artefakt kayzolarga o'xshab juda zo'r Minecrafter bo'lishni juda xohlayman. Xo'sh, mana keldik. Mana OneBlock. Boshqa hech qayerda blok yo'q, bitta mana shu blok. Ketdik. Mayli, xo'sh, chatga yozganmi? Yo'q, yozmagan ekan. Xo'sh, mayli. Ana endi keldi. Xo'sh, o'qib ko'ramiz. Birinchi forest o'rmon bo'lar ekan, ya'ni daraxt, o'tin, barg, yer, tosh ham balki uchrab turar, o'simlik, shunday narsalar keladi. Xo'sh, ikkinchisi caves, ya'ni g'orlar, g'orda tosh, mis, temir, lapis lazurit, olmosgacha bo'lishi mumkin. Yo'q, diptar cave'da shunday bo'ladi olmoslar. Deep slate degani diptar cave. Caves esa oddiy temir, ko'mir, mis. Menimcha shular tashkil qiladi. Balki lapis lazurit ham chiqar. Uchinchisi mangrove swamp, ya'ni botqoqlikni botqoqlikning mangrove varianti. Unda mangrove ya'ni botqoqlik chiqadi, barglari, daraxtlari, balki qurbaqalar, tuxumlari ham chiqar. To'rtinchisi snowy, ya'ni qorli qor chiqadi. Yana ozroq temir, ko'mir chiqsa kerak adashmasam. Xo'sh, 5-inchisi desert. Xo'sh, desertda hamma bilsa kerak, cho'l, qum chiqadi, templelar chiqadi. Templeda sandig'i chiqishi mumkin. 5-inchisi 6-inchisi jungle. Xo'sh, jungleda jungle temple bor. Uni sandig'i chiqishi mumkin. Yana ozroq rudalar balki va jungle daraxtlari. 7-inchisi deep dark cave. Bunda deep slate'dan pasti, ya'ni olmos, temirda deep slate variantlari, izumrud deep slate varianti, balki izumrud ham chiqar maqsadimiz. 7-inchisi ocean. Okeanda albatta suv chiqadi, ya'ni okeanda utoplenliklar chiqishi mumkin, televizorlar chiqishi mumkin, eng xavflilari. Xo'sh, 9-inchisi nether. Xo'sh, nether ya'ni ad degani, nether degani. Xo'sh, buning ma'nosi netherga kim o'tishni bilmasa, obsidiandan portal qurish kerak va u bilan nether olamiga o'tadi. Netherda xo'sh, netherda adashmasam nether daraxtlari, nether magma kublar chiqishi kerak, zombi piglinlarni o'zi chiqishi kerak, sandiqlarda ham oltin bo'lishi kerak. Xo'sh, mansion kim bilmasa villagerlarning eng katta bazasi bo'ladi, ya'ni u yerda ko'p izumrud bo'ladi va o'shandan biz izumrud topishimiz mumkin. Xo'sh, 11-inchisi ancient city, ya'ni qadimgi shahar. U yer ostida, tog'larda ostida bo'ladi va o'sha yerda vardim bo'ladi va u yerda plastinkalar chiqishi mumkin, balki vardimda o'zi ham chiqishi mumkin.
va qadimgi shaharda sandiqlar ham chiqishi mumkin. Xo'sh, 12-si Stronghold. Stronghold bu hamma bilsa kerak, End olamiga borishning portali joylashgan joy. O'sha yerda sandiqlari, creeper, moblar chiqishi mumkin. 13-sida End chiqarkan, ya'ni portal chiqishi mumkin. Yo'q, End olami chiqadi. Undan keyin balki portalga boramiz. Yana bilmadim. Xo'sh, agar izmurudni oldinroq topib qo'ysam ham oxirgacha o'ynashga va'da beraman. Xo'sh, bizga sigir berdi va u afsuski tushib ketdi. Shuning uchun platformani kattalashtirish kerak. Mana shu blokmada kablayamiz. Yaxshi. One blockda bitta yoqqan joyi, one blockda hech qachon monsterlar spawn bo'lmaydi. Agar one blockda o'zidan chiqib kelmasa, kechqurun ham monsterlar spawn bo'lmaydi. O, sandiq. Mana aytdim-ku, forest. Shunday narsalar chiqadi forestdan. Biz adashmasam 100 ta blok sindirganimizdan keyin boshqa biyomga o'tsak kerak. Xo'sh, ikkinchisi adashmasam Caves edi. Cavesda ancha yaxshi narsa chiqadi. Ungacha taxta olib olish kerak. Sandiqlar bir xil bo'ladi. Menimcha ko'p shunday bo'ladi. 2-3 ta xuddi shunday sandiq chiqadi. Qolgani ham boshqa narsalar bilan to'ldirilgan sandiq chiqadi. Bizda birinchi maqsadimiz demoqchi edim. Birinchi maqsadimiz ferma qurish, ya'ni hayvon uchun. Bularni haydab o'tishimiz kerak. Hali daraxt berilgani yo'q bizga. Daraxt menimcha yo sandiqlardan tushadi yoki bilmayman nimadan tushadi. Balki daraxtni o'zini berishar. Xo'sh, lekin aniq aytaman, bizga daraxt berishadi. Bo'lmasa qanday o'tamiz? To'g'rimi? Mana daraxt. Tayganikimi bu? Yoki yo'q, tayganiki emas ekan. Bu qora o'rmonda daraxti. Mana oddiy dub daraxt. Yer va faqat yer. O'zi o'rmonda hamma joy yer-ku. Mana aytdim-ku, boshqacha narsalar ham bo'ladi. Bizga sandiq ham kerak. Sandiqqa narsalarimni qo'yib qo'ymasam, sigir tushib ketdimi? Mayli, tushib ketaversin. Sandiqqa narsalarimni qo'yib qo'ymasam, o'zim ham tushib ketsam, tamom bo'laman. Hamma narsamdan ayrilaman. Bu yerlarda cheat yo'q. Keep inventory yo'q. Shuning uchun. Xo'sh, do'stlar. Menimcha videomiz anchagacha cho'zilishi mumkin. Men o'zi ko'p video olishni yoqtirmayman, lekin olishga harakat qilyapman. Meni ko'p vaqtim ham yo'q o'zi. Nega deganda yoz bo'lsa ham hozir o'qish, baribir maktabdan dars berishgan. Yomg'ir yog'yaptimi? Eng yomon ko'rgan o'qim. Bu adashmasam suyak bloki esa bizga kerak. Cho'ta xato qildim. Mayli, turaversin shunday. Suyak blokidan suyak olishimiz mumkin va undan fermadagi o'simliklarni o'stirishga ishlatsak bo'ladi. Xo'sh, bitta kirka yasab olishimiz kerak. Daraxtim bor. Xo'sh, kirka yasash uchun esa bizga daraxt kerak. Masalan, mana shundan crafting table yasab olamiz. Va ketdik. Qanday yasalardi? Mana cho'p. To'g'ri. Minecraft sal esimdan chiqyapti. Xo'sh, nima qazmoqchi edim mana? Nima qoldiroq. Suyak kukuni o'zini ham berishdi. Mana bu rezavor mevalar ham bizga kerak. Uni ham yesa bo'ladi, adashmasam. Endi bitta mana bular chopsak ham bo'ladi. Bularda bizga kerakli joy yo'q. Menimcha ferma qila olmayman, chunki yetmaydi hech qaysi hayvon. Bitta bolta ham yasa olsak yaxshi bo'lardi.
Endi mana shuni yana birinchi slotlarga olib qo'yamiz. Qolgan narsani sandiqqa tashlaymiz. Xo'sh, mana xuddi shunday. Suyak kukuni 35 ta bo'libdi. Bu yaxshi. Hozir men nimadir tashlab yubordim demoqchi edim, ammo tashlab yubormadim. Xo'sh. Bu tovuq. Bizga kerak emas. Yana daraxt. Daraxt ko'p chiqadi bu yoqda, chunki bu o'rmon, boya aytganimdek. Yo'q, bekor qildim. Yana kengaytirishimiz kerak.